Aka, tangani ikki tomoni bor. Hech qachon bir yoq tomoniga qarab turib hukm chiqarish kerak emas. Sovun, tish pasta, tish cho'tkasi bilan, shampun, gel, тапочка, sochiq, keyin yana nimalar bor? Постель набор larimiz bor, yostiqlarimiz bor, наматрасник larimiz bor. Shu mehmonxonaga kerakli bo'lgan mahsulotlarni cheklanmagan miqdorda yetkazib beramiz. Aka, hozirgi aytayotgan mahsulotlarimizni juda ko'pchilik hozir mehmonxonalarga, гостиница larga beryapti. Siz qanaqa bir yengilliklar qilib berasiz? Misol uchun, sizdan qancha набор olinadigan bo'lsa yo siz bilan shartnoma qilinadigan bo'lsa, bilasiz, bizani 12 ta viloyat kuzatadi, aka. 12 ta viloyatga yetkazib berish xizmatlari qanaqa bo'ladi? Kerak bo'lsa, Qozog'iston, Qirg'izistondan ham chiqib qolishi mumkin. Unda qanaqa gaplashiladi siz bilan? Okey, narxlarimiz siz xohlagan usulda bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsa, boshqa joylar bilan ham solishtirib ko'raverishadi. Arzon, sifatli. Viloyatlarga доставка ga keladigan bo'lsak, viloyatlarda vakillarimiz bor, tez muddatda yetkazib berishadi. Xullas, o'rtoqlar, agar sizlarga ham xuddi shunaqa narsalar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol akamlarga murojaat qilasizlar. Yetkazib berish xizmatlarimiz ham bor и pastki nomerlarga telefon qilsanglar, xudo xohlasa, operatorlarimiz sizlarga aloqaga chiqishadi. Joninglar sog' bo'lsin, umringlar uzoq bo'lsin. Videoga layk bosib, tarqatib qo'yinglar. Bemalol любой joy bilan solishtirib ko'ringlar. Eng arzoni, eng sifatli, eng premium kategoriyasigini reklama qilmoqman, o'rtoqlar. Rahmat.